Assalomu alaykum aziz do'stlar, videoni oxirigacha ko'rishlaringizni iltimos qilamiz. Jigarlar, shuna kommentariyani bossangizlar, hamma ma'lumot bor. Bardor aziz, hin bego 110% final mechava. Ya'ni bo'zi ki glavni prizaj 100000. Bardor aziz, nasib qina, hamma kasa hada hamma kinim CC donaydiga chiqqan undas darbozi. Obshi 190 odam ishtirok etadi. Prizaj bo'lsa CC do. Glavni 100000 bardor aziz. Kromi 100000, 40000, 20000, 15000, 10000 va 5000. همین کامنتر را بچکن همچنین تلگرام اونا گیم تلگرام نبود رو این اومنا شاید مرد رو ازیز 2000 تاشون 20000 گل پروست بیس پلادی بازی میمونیم این بیگو برای چی اکثر 10% فینال میشه با سی سه دونای دیگر اونا چیپ تام اوناست مرد رو نرخ چیپ تا 2000 پیلو ساب خاتی 977 388 662 این نمیر واتساپ جیگالر هر برنگز گومد بگون کشکه بروی 110% فینال بولاده نمه گلیسن ایزار 33 دونا چیپ تامس بگن ممکن عبید کچه توگب کتاده چیپ تا نرخ 2000 روبل پدشکه قلانز Obshi 199 odam qatnashadi. Prizimiz qanday bilasizlar? Ya'ni 32 ta glavni prizimiz 100 ming, undan tashqari 40 ming, 20 mingdan 4 ta 15 ming, 5 ta 10 ming, 20 dona 5 mingdan ham bor jigarlar. Plus 977 388 63 62 nomerga srochno WhatsAppga salom yo'llang. O'yin haqida ma'lumot bo'lsa, demak, chiptamiz bor. Hamma dona hazir emas, CC dona, obshi prizaj CC dona, obshi chipta 199 dona bo'ldi. CC dona ediga chipta bundan jigarlar. 33 dona chipta qolgan. Bugün 100 bol point final. Omad hamaga yor bo'lsin. Bugun kechga 100 ming yutdingiz deb telefon qilish nasib qilsin jigarlar. Bitta-bitta like bosishni sen chiqarmasangiz men juda xursand bo'laman.